Assalomu alaykum, akalar. Injektor xizmatiga 10 ta Labo bir qator kelgan bizga, mana ko'rib turibsizlar. Bizlar o'zimiz nomeradan demaymiz, o'zlaringiz bilib olasizlar. Hamma mashina bir tekst injektorga, tikkasiga injektor navbati bilan qilib beramiz. Bu yoqda yana 4 ta Damasimiz injektor, yana 4 ta Damasimiz motor. Xudo xolasa, o'zimizga olib kelasizlar, bitta injektorlaringiz zo'r qilib beramiz. Mashina uchadi, garantiyasi ham bor. Xudo xolasa, layk qizartirib, qizartirib turasizlar. Qurbon, o'zingiz nima deysiz bu yoqga? Akalar, biz o'zimizni maqtamaymiz, maqtamaymiz, nomeradan demaymiz. Xalqni o'zi biladi kim nima ish qilayotganini. Bitta baho berasizlar. Mana Labolarni olib qo'yganmiz. Hammasi yurgan bo'lsa 20 kilometr, 30 kilometr yurgan Labolar, 10 ta pachka Labo olib qo'yganmiz, и 4 ta Damas injektorga. Bu oyni hisobida 30 ta, 35 tacha injektor mashinalarimiz bor. Xudo xolasa, запчасть lar yetarli. Qayerga murojaat qilishni bilasizlar, mana Profmasterga kelasizlar, akalar. O'zimizga olib kelasizlar, akalar, garantiya qilib, sifatli qilib, tez qilib beramiz. Hamma tomonlama скидка ham qilib yuboramiz, akalar, injektorga, xudo xohlasa. Laykni bosib, videoni labochilarga tashlasangiz bo'ldi, akalar.